sobiq sovet davrini bir strategiyasi, ya'ni bir siyosati edi. Meni fikrim butun bir sovet davridagi hamma millat elatlarni bir-biridan ajratib turish kerak edi. Ya'ni ularni millati yoki bir xalq orasida bir to'qima qanaqadir bir naqllar bilan ajratib turish siyosati o'sha davr talabi bo'lgan. Bir tinchlikni saqlash, balkim qanchalik to'g'ri bilmayman. Ko'pchilik hamma millat elat qanchalik qo'shilib fikr bildirsa, shunchalik menimcha xavf yuqori bo'lganda, yuqori bo'ladi ham. Shuning uchun xalq orasida shunaqa bir misol naqllari bir to'qima, tojikdan do'sting bo'lsa, yoningda oyboltang bo'lsin. Yoki tatar bor joyda xatar bor. Yoki mana arab bunaqa, yoki mana jigit bunaqa deb ataylab tarqatilgan. Bular bu fikrlarga misol men qo'shilmayman. Hamma inson hali yuqorida aytganimdek insonlar bir xil, ularni xarakteridan kelib chiqib baholanadi. Bunaqa fikr yuritish kerak emas. Shunga ishonib, ko'chalarda ham shu gaplarga ishonib mojaro qilayotganlarni eshitamanda, bekorga aytmagan ekan, mana tatar bo'jida xatar bor deb, mana bunday bo'ldi deydida, o'zi bir mustaqil fikr yuritib ko'rmay, shu millat elatlar bir-biriga, yana millati elatiga qarab farqlaydi. Mana shu ham bir mustaqil bir fikr yuritmaslik. Hamma inson bir xil, u naqllari o'sha davr siyosati bo'lgan.